Assalomu alaykum aziz do'stlar, aziz obunachilar. Arzon savdo kanaliga xush kelibsizlar. Kanalda yangilar o'rtoqlar obuna bo'lamiz. Yiroqlashmaymiz o'rtoqlar. Maksimal darajada like bosib kanalni qo'llab-quvvatlayveramiz. Biz sizlarga hozir mana qishki nachosli unaqangi oyoq kiyimlar sizlarga tanishtirib o'tamiz. Mana manolardan ham bor. Aman juda yengil O'zbekistonniki. Bu hozir O'zbekistonnikimi? Bu podoji ham zo'r chiqibdi-mi? Boshqa podoji zo'r chiqibdi. Boshqa zo'r chiqsa ham bo'laveradi. Ama buna hangi derecede? Padojda karın yumuşaklığını. Her şey yumuşak bu da. Rengleri ortalık. Taşları bilen. Hazır hemen tanıştırıp otağımız bu da. Ama nasıl yok da ben de şu uzun geyim. Satı ödeyim kıynel mesela rastvetkeleri barakken. Ben onları yavaş da sikir omni bu da. Başka çekim ortalık. Bu mesela tanıştırıp otağımız tizde tizde. Maksulat rasa kop. Hammasini aytib aytib ketaveramiz. Ma'qul kelganlar ekranda mana shu Telegram nomer turibdi. Nomer turibdi. O'shunga o'tib zakazni beraveramiz. Agar shu nomerda Telegram ham bor o'rtoqlar, Telegramdan ham yozib olasizlar. Bu tomonimizda Telegram guruhimiz, o'shanga ham o'tib obuna bo'lib qo'yinglar. Dono va optim narxda barcha narsalar xarid qilasizlar. Biz o'zimizni Arzon savdo kanalidan Farg'ona viloyati Qo'qon shahridan biz sizlarga olib o'tyapmiz. Mana ular uchalasi ham narxi bir xilmi? Narxi bir xil ekan mana shu uchalasi bahorgi, kuzgi. Kuzgi bahorgi. Endi hozir ham kiysa bo'laveradi, uni ayoq so'qatirmaydi. 36-40 razmer. O'zbekistonda ishlab chiqarishi mana ko'rinishi. Narximiz qanaqa bo'lardi? 59 ming so'mdan. Rasvetkalar hozircha mana shu rasvetkalar bor o'rtoqlar. Mana ularimiz bir xil shekil ham hamcha bular hammasi. Hammasi bir xil ekan. Narxi bir xil. Mana 36-40 razmer. Ichlari mana mehli. Bemalol ko'raverasizlar. Rasvetkalar hammasidan bor. Oladiganlar zakazni berasizlar. Aytgan bo'ladiganga chiqarib beriladi. Nech puldan bular? 60 mingdan. 60 ming so'mdan. Mana unimiz ham shunaqami narxi? Bularimizniki arzonroq. Arzonroqmi bu? 49. Buni menimcha qimmatroq deb o'ylabman, lekin arzonroq ekan. 49 ming so'mdan. Xo'sh. Endi mana ikki o'tamiz. Mana ular ham mehli, mana xojonalarimiz kiyadigan rasa sikromni katta apalarimizga, xonaxonlarimizga rasa yaxshi tushadi. 36-40 razmer O'zbekistonda ishlab chiqarishi bu yerda asosan Xitoyni Xitoy deb aytib o'tib ketamiz o'rtoqlar. Hoshmayda bitta, ikkita, uchta, munisi ham hammasi bir xil shekillar. Fason o'zgaryapti, lekin narxi bir xil, mana ko'ryapsizlar, ranglari, rasvetkalari hammasidan bor, hammasini ichin nachos, mehti ham o'zlariga moslab mana oqidan qo'yib, chiroyli qilib, juda zo'r qilib qo'yilgan o'rtoqlar. Nech puldan bilamiz? 45 ming. 45 ming so'mdan. Mana ko'ryapsizlar, hammasi zo'r, chiroyli, sifatli narsalar o'rtoqlar. Xo'sh, endi zakazni beraveramiz. Ekran qirog'idan nomer o'rtoqlar mana shu yerda. Zakazni beraverasizlar bemalol. Endi qayerdan qaytgacha? Mana ishgacha bir xil. Hop, bundan buyoqgacha bir xil na. Aha. Bular boshqalar. Bular boshqa ekan bo'ldi. Masalan, mana sifatda bir xil, faqat mana toshliligini hisobiga material. Bu ochar ekan ancha toshchi. Ichlari mehmetlarga mana chiroyli qilib mehlar qo'yilgan rasvetkalarimiz bor aytgan rasvetkalarda pachkada 5 tali bo'ladi. İçini bir ko'rsatib o'tganamiz. Ichiga masalan mana uni ham balantroq qilingan ekan. Ayoq ham to'liq tushar ekan. Razmerlar razmerga tushadi, behijolat. Padojlari ham o'zi ancha sifatli bo'libdi. O'tgan yilgi, undanlingi yilga qaraganda o'z O'zbekistonda padoj juda yaxshi chiqyapti. Yumshoq, ichidami ham ancha yaxshi. Buni qishga, sovuqqa yorilmaydi unchamchaga. Maza qilib kiyasizlar, maza qilib foydalanasizlar. Foydalansalaring, kelinlaring albatta sizlardan nolishmaydi inshaalloh, yana qaytib olishadi. Rasvetkamiz 36-40, pachkada 5 talik. Narximiz nech pul? Narxlarimizga hozir kelamiz. 37-41 razmer. Ha, 37-41 mi bular? Ha, sal kattaroq ekanda o'zisin. 37-41 ekan. Narximiz qanaqa bular? 50 ming. 50 ming so'm. Xo'sh, o'rtoqlar endi mana bunga to'xtaymiz. Kelin kelib qolishdi, o'sha ancha sal qochib turdi. Mesha aytmaymiz, chunki savdolariga. Mana ularimiz ham razmeri nima? Bir xilmi bu bilan? 37-41 ekan razmer. Bu ham ichim mex. Bir xil ishlab chiqarish, bir xil. Bitta sexta narsasi adashmasam, chunki ko'rinib turibdi sifati boshqasi. Faqat maydada toshi bor, toshi yo'q, lekin bu ham o'ziga yarasha bir boshqacha chiroy ekan. Ko'ryapsizlar? Qorasini ko'ringlarchi, qorasi ham boshqacha turibdi. Maza qilib foydalanasizlar o'rtoqlar. Razmerni aytdik, ishlab chiqarish O'zbekistonniki. Narximiz nech pul bo'ladi? 48 ming. 48 ming so'mdan mana shu yergacha o'rtoqlar. Mana 48 ming so'mdan. Olib bemalol zakazlar beraverasizlar. Manolarimiz menimcha aksiya-paksiya bo'lmayaptimi? Arzonlaridan mana o'rtoqlar. Shular hammasi aksiyada. Mana shular aksiya hammasi. Bo'ldi. Mana shu to'rtalasini sal arzonroq berdim-ku. 47 ming so'mdan. O'zi bilan menimcha qimmatroq sotilgan, ha? 50 daqiqada sotilgan bo'lsa kerak menimcha, adashmasam.
o'zicha turishi ham shu 55 atrofidagi narsalarga o'xshayapti, ko'rinib turibdi. Zakazlar bera olasizlar. Shu razmer 36-40. Xo'sh, endi mana yerdan ketaylikmikan? Xo'sh, mana bularimiz. Bularni ham arzon qilib beraman. Skidkada bularami? 59 ming so'm. 59 ming so'm. Shu toshli. Padoji ham 59 ming so'm. Xo'sh. Mana nimasi, mana nimasi? Xitoy kopiya ekanda bu. Padojlari ham zo'rmi bularning? Zo'r. Bular ham skidkada. Bular ham skidkada? Bular ham. Bular Xitoy mahsuloti bo'lib ham, Xitoy mahsuloti skidkada mana. Bu Xitoymi bu? Ha, Xitoy. Xitoy ekan o'rtoqlar, mana foydalanib qolamiz. Nech pul uni? 59 qilib beraman. 59 ming so'm. Menimcha bu 60-70 tag'ida sotilgan bo'lsa kerak. 80-90 ham bo'lgan. 89 ham bo'lgan ekan. Xo'sh, mana ularimizchi? Mana ularimiz 62 ming. 62 ming so'mdan. 36. Bu O'zbekistondan bu ham? Ichigacha mex ekan. O'zbekiston. O'zbekiston. Bu ham shunaqa narxda keladimi? Bu ham shunaqa narx, xo'sh. Mana yerda mana ranglari bor ekan. Ularni arzonroq beramiz ularni. Ha, bular arzonroq bo'ladimi? Telegramda arzonroq qilib gaplashib olamiz. Ha, Telegramda mana shu guruhga o'tinglar, mana shularni narx chiqadi, arzonroq bo'lib chiqadi. Yozib yuborasiz. Ularni aytdik, mana ularimiz ham juda onaxonlarimizga yaxshi tushar ekan. Padojini manetlarigacha material, o'sha mana uni materiali urilgan ekan, juda chiroyli. Ha, ko'ryapsizlar, vabshe 36-40 adashmasam, padojlari maza qilib kelib foydalanadigan narsalar. 36-40 ha? 36-40. Qanchadan bularimiz? 79 ming. 79 ming so'mdan. Bularimiz 79 ming so'mdan. Toshliklarimiz o'rtoqlar. Mana ularimiz bor ekan. Bular ham mashin skromni juda chiroyli narsalar bular. Foydalanib qolamiz o'rtoqlar. Arzon tovarlardan. Mana shu kelasi. Nech puldan ekan bularimiz? Bular 75 ming. 75 ming so'mdan. Ikkita hozircha rangi bor. Mana ularimiz mana bitta rangi bor ekan. Mana buni sizga ko'rsatib o'tamiz. Bular nashas, bular ham 70. Buni mexni ham sal boshqacharoq qo'yilgan ekan, chiroyliroq. Shunaqa. Oppo. Ale, ayol kishi oyog'ini yengil qilib, qishki arqa sochi tashkida ham yurish boradi, biz yuralmaymiz to'g'risi, tashkani o'tkazishcha qiyinroq bo'lar ekan, ayol kishilar yurishaveradi, chunki yengil qilib. Mana manolarimiz bor, xudo xolasa, bularimizni tanishtiramiz endi. Buni ham har xil ranglar bor, qorasi mana bejubisi hozir juda boshqacha turib ko'ryapsizlar. Qorasini ham ko'ringlarchi. Mana qorasi, o'rtoqlar. Mana bejubisi. Keyin mana rangimiz ham bor bitta. Xo'sh, buni yana qaysi narxi bir xil bitta yoki mana shular? Bu hozir uchasi bitta narx, keyin qolgani ko'rsatinglar ular. Bo'ldi. Nech puldan mana shular? 85 ming. 85 ming so'mdan bular. Mana ularni aytaylik endi. Ammo padoj ancha zo'r bo'libdi. Oldin padojlashicha O'zbekistonga sal qattiqroq bo'lardi, hozir sifati ancha o'zgaryapti. Ha, sifat ancha o'zgarib, juda chiroyli bo'libdi. Mana ko'ryapsizmi? Bular arzonroq. Ularimiz arzonroq-a? Bular arzonroq. Shuta rangi bor ekan, padojlar zo'r. Akras kollejda, maktabda o'qiydigan qizlar uchun rosa yaxshi variant. Oldida bantikchasi ham bor. Ayiqcha bular mana. Nech puldan bular? 36-40. 75. 75 ming so'mdan. O'rtoqlar, rasvetkalarimiz bor. Mana ko'ryapsizlar. Tanlovrasizlar, bemalol zakazlarni chiqarib beriladi. Endi mana shu eng chiroyli menga o'zimga rasa ma'qul keldi. Mana shu padoji ham yumshoqqina bo'libdi. Buni qorasini ko'rsatdikmi? Olib foydalaninglar o'rtoqlar, mana ko'rinishi. Ko'ryapsizlar, mana shu sifati zo'r. Inshaalloh uyaltirmaydi, maza qilib sotasizlar. 75 ming so'm deyishdi. O'rtoqlar, mana yerdagi narsalar Telegram guruhiga o'tasizlar, mana yerdagi narsalar skidga bo'lyapti, aksiya bo'lyapti, bemalol foydalanasizlar, inshaalloh. Aytgan joylaringizga chiqarib beriladi. Yana bitta narsamiz bor mana yerda. Mana shuni ham ko'rsatib o'tmasak bo'lmaydi. Mana ham bular bilan nima ekan? Ancha narxi ham bir xil shekilli. Chunki fason o'xshab ketyapti. Arzon qo'yiladi. Tosh yo'qligini hisobiga. Ha, tosh yo'qligini hisobiga. 1-2 ming so'm arzon bo'ladi. 75 ming deyishgan bo'lsa, mayli buni 73 qilib beramiz deyishdi. Aloqaga chiqinglar o'rtoqlar, mana foydalanib qolasizlar. Aytgan narsalarni bemalol xarid qilishlaringiz mumkin. Bu menimcha, bu ham O'zbekistonmi? O'zbekiston ekan. Bu nima ekan? Padraskoy razmer ekan. Boramin undan ham. Nech pul bo'lyapti bularimiz? 85 ming so'mdan ekan mana bular. Omon, mana. Ko'ringlar, padojdi qana yumshoq. Bu bosilgan kirib ketaveradi. Razmerimiz qana bo'ladi bularni? 30-35 razmer. Zakazni beringlar. Hamma bularga dastxatimiz bor. Bejivisi ham bor, ha? Bejivisi ham bor ekan. Gruppada bor, asmgacha hamma narsa bor. Bejivisi o'rtalar juda boshqacha bo'ladi. Endi bu yil o'zi bejoy yaxshi ketdi hamma narsada. Zakazni berasizlar, hamma viloyatga chiqarib yetkazib beriladi o'rtoqlar. Hammaga rahmat, sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Mana arzon oyoq kiyimlar ko'rsatib o'tdik. Nomer o'rtoqlar, Telegram guruhiga o'tinglar, obuna bo'linglar.
hamma narsalarni arzon narxlarda 12 davlatga dastavkalar yetkazib beriladi. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.